real bir voqealarga asoslangan, haqiqatda voqea bo'lgan bir kitob. Bizni bundan oldin bilmadim, birov tavsiya qildimmi yo'qmi. Hozir yangi nom bilan Alvida vatan bo'lib chiqdi. Alvida vatan kitobi ichi bir tarix. O tarixga bilasizmi qanday ko'z bilan qaraladi? Tarixga jarayon bilan qaraladi, uni atrofidan qarash mumkin-da. Men atrofidan bir narsaga qarataman-da, sizlar e'tiboringizga. Qahramon aytayaptilar-ki, men uxlab yotgandim, onam yarim tunda meni uyg'otdilar dedi. O'g'lim tur, o'sha vaqt yetib keldi deb aytdilar dedi. Borib tahorat qilib kelganda 2 rakat namoz o'qib aytdi. Turdim, tahorat qilib keldim va 2 rakat namoz o'qidim. Va aytdilar-ki, singlilaringni ham yuziga yaxshilab qarab ol. Ehtimol boshqa ko'rmassan sen bularni. Singlarimning yuziga tikildim, qaradim. Keyin o'tirgizib onam menga nasihat qildilar. Bolam, sen bu yoqlardan ketishing kerak endi. Bu yoqlarda sen qolib qoladigan hech narsa qolmadi, umid qolmadi. Deb meni qo'limga birpas o'tirib tur dedilar-da chiqib ketdilar. Bir muncha narg'i xonada qoldilar, meni yurim uchun narsalar tugunladilar. Shu bilan yo'lga chiqdim dedilar. Endi u yoqda vasflangan yarim tunligi qabriston yoqilab chiqishi va hali hovlisidan uzoqlashmasidan oldin ichki kechinmalarni aytadi. Bir yosh bola uydan ketyapti. Onasi ketdi deyapti, onasi. Ma'lum joyga yetib borsam, orqadan qattiq baqiriq eshitdim. Onamni baqiriq edi. Yugurib qaytib kelsam, devorni tagida yotibdilar. Ona desam, nega qaytib kelding? Ket dedim men senga. Qaytma dedim. Bolasini kuzatishda bu jarayon. Men qaysi ko'z bilan qaraganman bunga? Birinchidan bolasini bu gaplar bilan jo'natadigan ona qanaqa ona bo'lish kerak? Va nima uchun jo'natyapti ona? Nima uchun? Birinchidan ona o'zi ichi tog'dek, qalbi, yuragi tog'dek bir ona bo'lish kerak, jasorat. Ikkinchidan mustahkam e'tiqod bo'lish kerak, chunki u kishi bolasini tirikchilikka jo'natmayotgan. U kishiga qalbidagi sof e'tiqodi, dini, uni insoniyligini, dunyoiy oxiratdagi saodatini ta'minlab berayotgan e'tiqodini qayg'urib jo'natayotgan. Bizni yurtlarda u paytlarda shunday e'tiqodli kishilarga qatag'on bo'lib yotgandi. Yuraver bolam bir gap bo'lar, yig'ishtirib qo'y deymadilar. Bu kitobni boshi. Buni o'qish kerak faqat deyman. O'qilish kerak, shart bo'lgan kitob ekan. O'qilishi shart bo'lgan kitob. Bu kitob haqida ilgari men audiosini eshitdim. Keyin men xuddi shunga o'xshash bir davrada xuddi shunga o'xshash bir gaplarni eshitdim. Shu gapni shu yaqin kishimizdan eshitib qanday ta'sirlangan bo'lsam, yana shunday borib, shunday kitob sotib olib, shunday ochib, shunday ta'sirlandim bu kitobdan. Qolgan joylarni o'zlari o'qiydi. Hozir kitobni shu darajada gapirib beryapsizki, men tezroq tong otsa-yu qamarga kirib o'sha kitobni top olsam dedim-da. Osmondagi bolalar.